O'zbekistonning barcha viloyatlarida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun video ostidagi bir dona like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Allohim doimo qo'llatsin. O'zgidromet markazi 24-25-26 may kungi ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. 24-25 may kuni ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayadi. Harorat 24 may kuni kechasi 17-22 daraja, kunduzi 33-38 daraja. 25 may kuni kechasi 19-24 daraja, kunduzi 30-35 daraja. 26 may kuni kechasi 15-20 daraja, kunduzi 30-38 daraja issiq bo'ladi. Respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. 23-25 may kuni ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayadi. Harorat 24 may kuni kechasi 13-18 daraja, kunduzi 23-28 daraja. 25-26 may kuni kechasi 15-20 daraja, kunduzi 18-23 daraja issiq bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.